Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentim, men Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar 5 bola qishlog'ining 52-chi mahalla 78-chi uyda yashayman. O'g'lim Mamirov Asilbek boksga qatnardi o'zi. Bular trenerlari kurashga qo'yib yuborishgan. Turonga borardi o'zi. Barbaga qo'yib yuborishgan. Yoshligidan beri, turin sinfligidan beri boksga borardi. Bular mana shu endi 2 oy bo'lganiga kurashga borganiga qo'yib yuborishgan. Hech sport federatsiyasidan hech yordam yo'q, najot yo'q. Mana 8 oydan beri 27 yanvar kuni shu nima bo'lgan. Bo'ynidan singan. 8 oydan beri mana bitta joyda yotibdi. Hech nimalari yordam bermayapti. Mana bitta o'g'lim bor. Shu boquvchim shu hech kim nima qilmayapti. Mana shunday bolamni yotqizib qo'yishdi, bir kunda nima qilib qo'yishdi. Hech sport nimalaridan yordam bermayapti. Yutayotgan ekan. Agar yutganda bu bolani qancha nima qilishar? Agar yotqizib qo'ysa xabar olish yo'q ekanda. Mana 8 oydan beri bormagan joyimiz qolmadi, hech najot yo'q. Mana o'zim Glasnoyda ishlayman. Glasnoydan rashid oldim. Dadasi man hech qayoqqa bilmay shu bolani qarab o'tiribmiz. Hech bormagan joyimiz qolmadi. Mana 8 oydan beri shu ahvolda yotibdi. Hech yordam berish yo'q. Hech xabar ham olishgan yo'q. Mashina qilib bolamiz dokumenti ham yo'q ekan. Shunday qilib nima qilib qo'ysh o'zidan 4 kilo og'ir vazmin bolaga tushirish yuborgan. Shu dokumentlari ham yo'q. Keyin qalbaki qilib nima qilib qo'yishdi, najot yo'q, yordam ham yo'q. Shu ahvolda tushib o'tiribmiz. Bizdan ham ruxsat olgan yo'q. Kelib shunaqa bo'lsa, shunaqa nimaga tushiryapsiz deb aytishgan ham yo'q. Hech nima xabarimiz yo'q. Shunday olib borishib tushirish yuborgan. Endi hali 2 oy ham bo'lgan yo'q edi. Nimaga borayotganiga shunday olib borib tushirish yuborgan. Kurashga qo'yish yuborgan. O'ziga boksga qatnardi. Yutayotgan o'shanda ham yutayotgan ekan. Yutayotgan joyida yiqilib tushib bo'yni sinib 4-chi umurtqasi singan. O'shandan beri mana bitta joyda yotibdi. Hech kimdan xabar ham yo'q. Yordam ham berishgan yo'q. Hidrasi ham yo'q. Bir marta hokimiyatga borib yordam nima qilganimizda kelishib shu 10 million pul berib qo'yishdi. Unda Toshkentga borib keldik. O'shanda shundan keyin yo'q, boshqa xabari yo'q. Endi yozyapmiz, bormagan joyimiz qolmayapti. Tergovchilar ham hamma yo'q deyam nima qilib yuborishyapti. Faqat mana shu o'zimizni uchastka vrachlariga osilishyapti xolos. Ular kelishyapti, xabar olishyapti. Hech ulardan nima yo'q endi. Shunchalik endi o'zimiz uchastka doktorlari yordam beryapti-yu. Endi ular nima qilib beryapti, hech narsa qilib berolmayapti. Kela xabar olib ketishyapti. Boshqa u sport federatsiyasidan umuman xabar yo'q. Hokimdan yo'q. Yordam yo'q. Hokimga bordik, shahar hokimiga bordik, undan ham nima yo'q. Prezident qabulxonalariga borib yozganmiz, hech kimdan najot yo'q, xabar yo'q, xabar olishgan yo'q. Endi shu mana shu boquvchimida shu endi borib menga nima qilib berasin, tiklab berasin bolamni. 2001-yil 20-ga kirdi. Shunday bolamni bir kunda nima qilib yotqizib qo'yishdi. Doktorlar endi zikir vaqt kerak deyapti. Namanganga borganimizda 6 oygacha shu uzog'i 5 oygacha yaxshi qilib olinglar. Bo'lmasa ortiga surilib ketadi dedi. 5 oygacha yaxshi qilib olishimiz kerak. Hindiston operatsiyasi. Hindistonga ko'rsatganimizda operatsiya qilish kerak dedi Hindiston. 25 ming dollar dedi. Shuning uchun olib boradi yoqqan. Yana qaytadan operatsiya kerak bo'ldi Hindiston. 25 ming dollar kerak dedi. Operatsiya bo'lgan, bir marta bo'lgan operatsiya. 4-chi umurtqasi singan, o'sha yerdan operatsiya qilindi. Ha, ekstrani mana o'zimiz Farg'onada bo'lgan. O'zini bilmay qolgan, o'sha yerda oyoq qo'l ishlamaganda olib kelishgan, o'sha yerda operatsiya bo'lgan. Shundan beri mana bitta joyda yotibdi. Oyoqlari ishlayapti endi. Qatga nima bo'lsa olib boryapmiz. Nima bo'lmayapti, najot bo'lmayapti. Mana shu bolani otasiman.
bolani mana shunaqa qilib ahvolga solib qo'ydik sport federatsiyasidan. Mana xabar ham olishmaydi. Ana ertaga olib boramiz, bundaq qilamiz deb kerak bo'lsa chetga olib boramiz deb yo'qolib ham ketishdi. 8 oydan beri o'zim qilyapman. Mana shu shahar hokimi ishni bekitib qo'yadi. Na tergovchi keldi, na prokuratura keldi. Hamma yo'q bekitishib ishdi. Qayerga borsam shu prezident portaliga yozdik. U ham chiqmasdan shahar hokimiga borgan, yotdan yo'q qilib qo'yishyapti. Nima qilishni ham bilmay qoldik. Hozir viloyatga bersak 15 kun 20 kundan keyin kerak. Hokim nima qilaradi deb ular gapiryapti. Endi davlat tomonidan bo'ldi. Uyimda bo'lganda ham mayli edi. Davlat tomonidan respublika saralash musobaqasiga olib borishib, o'zidan katta bolaga solishvorib, bu boksyor bolani ahvolga solib qo'yishdi. Bir oy komada yotdi. Bir oy komada yotganda komadan chiqqandan keyin biz bolani yaxshi qilib qo'ydik deb o'zlaricha prokuraturaga qog'ozni bekitishdi uni ham. Mana ahvol. Ko'ringlar mana kelib. Qayerga borsa shu. Bobodimi sotildi. Hozir hamma yo'g'im sotildi mana. Yer xotini ham rashot olgan ishlamayapmiz. Bu bolani aqoqdaramiz. Baqo aka-ukasi bo'lganda ham mayli edi. Ikkalamiz ko'taramiz. Ishdan ham rashot olgandik. Hamma yo'g'im sotib mana uyimni ham hozir zalukka qo'yibman. Bitta bola. Ha, bitta bola xolos o'g'lim. Boquvchim shu edi. Mana 8 oydan beri yashab qoldim. Nima qilyapsan, nima qilishyapsan deshmasa. Armiyaga boradigan. Armiyaga boradigan. Bittasiga armiyaga ketadigan edi. Pulini to'ladim. U pulga qaytarishmayapti. Ertaga deyapti, "Endi Toshkentga borib ket" dedi. Toshkentga ham ketib borib kelishdi. Pulni qaytarishmayapti 8 oydan beri. O'sha pulni bersa, o'zimizni pulni bersa, shu bolani men yana qaratardim, davolatardim. Hakamatga pul to'lagan pulimni ham qaytarishmayapti. Bola nogiron. Oborib berdim qog'ozini, gruppaga chiqqan qog'ozini, baribir. Va hakamatam, ana, mana deb, bir hafta deb, aldab bermayapti. 4 million 775 mingmi? Dedi, shu bir oylik nimasini to'laganman. Hozir o'zimizda ham ish bo'lyapti. Mol qoyim bor, hamma yo'q sotib, shu bolaga sarflayapman. Bir oyda 2 marta yotkizyapman. Kuniga 250 ming pul ketyapti kuniga. Dori darmonga ulardan yo'q. Borsam biz bu tabletkani olib berishimiz mumkin deydi. Mana qanaqa narsalarga yo'q. Kerak bo'lsa chetga borib turadi bersin menga. Germaniyaga ham Hindiston aytgan edi. 25 ming dollar so'rashgan edi. Sport federatsiyasi shunga yordam degan. Bormasa-da bir kun kelishib, ashlanib ketgan. Bir kun bormasa. Endi u hozir chiqib ketdimish, u odam chiqib ketdimish, o'rniga boshqasi bo'libdimish. U menda bo'lgan yo'q deb ular turibdi. Endi bu bola yutganda ular nimasini shular qilarmidi, hokim maza qilarmidi? Endi biz nima qilaylik endi? Mana ahvolmi? Murojaat viloyatgacha chiqdik. Shahar hokimiga 4 martadan chiqdik. Javob yo'q. Hech balo yo'q. Mana o'zimiz hali nima deydi? Kichkina mestra jo'natib keladi, daminani o'lchaydi, ketadi. Endi hozir ashular nimaga qilib berishdi? Pensiya. Pensiyasi 500 ming pul. 500 ming bo'lib hech narsa bo'lmaydi. Biroq birinchi guruhlarni 500 ming olamiz. Bu ishlamagan ekanmish. Ishlamasa shunaqa ekan. Endi 500 ming beryapsa, bu endi bitta tabletkaga ham yetmayapti, bir kunlik tabletkasi. Buniki shunaqa ekan, qimmat ekan. Dorilarni topish qiyin bo'ldi. Rossiyalardan toptirib keldik dorilarini. Oshana olmasalaring bo'lmaydi dedi. Rossiyalardan rosa qiynalik toptirib kelishimiz. Bitta nimasini o'zi miyasiga olgani 500 mingga tushdi. Endi shu dorilar olgani shu qo'li qimillab qoldimi? Qo'li ham umuman qimillamas edi. Qo'li qimillab qoldi. Toshkentga borib kelganimizdan keyin qo'li qimilladi. Arabada ham o'tirmas edi. Shu Toshkentga borib kelganimizdan keyin arabada o'tiradigan bo'lib qoldi. Shu qo'li qimillaydigan bo'ldi. Endi oyog'ida umuman yo'q-da. Mana endi oyoqlari ishlayapti. Nima qilishimizni bilmayapmiz endi. Yurdi-mi? Ha, o'sha arabada o'tiradigan bo'ldi. Qo'llari qimillaydigan bo'lib qoldi. Qo'li ham umuman qimillamas edi. Endi yana har 3 oyda kelib davolanib turasizlar degan, endi sizga olib boralmayapmiz endi. Hozir mana shu oy uzoq borishimiz kerak. Shu yerda sport federatsiyasiga endi shuni qaratish kerak-da. Qara bersin endi bolani bunday qilib qo'ydi, qanday qochib ketadi. Haqiqat bo'lmaydi. Haqiqat bo'lmayapti-da. Unga borsa u ishtirokchi tergovchini bir marta ko'rganim yo'q. Hozir sudga beringlar deydi prokuratura.
sudga borsak, ablaga borsak 3 million to'la deyapti. 3 millionni men qanday to'layman deb yozib, hammasi yo'q. Keyin sud bo'ladi deya. Haqiqat yo'q-da, umuman haqiqat yo'q. Mana endi aka sport birinchi o'rinda deyshari yo'q, qani endi birinchi o'rinda. Mana qilib yotkizib qo'yishaversa bolani. Xabar olishmasa. Bu bolalar orqasida nechta bola shug'ullanar, hammasi tashayapti mana. 20 ta 30 ta bola bunaqa bo'lsa qaramas ekanlar deb tashlashyapti. Mana yoshligidan qiziqardi, chiqardi. Bu bola o'sha harakat qilganini master sport olib Alayni nimaga milliga armiyaga borib kelib milliga vardiyaga ishga kiraman deyotgan ekan. Mana ahvol nima bo'lib qoldi. O'zbekiston masdi mana yo pulini vakomat bermaydi. Davlatda desa yo'q buni sport federatsiyasida hech bola yo'q. Nima qilishdan bilmayman. Sen bitta o'g'il akakasi bo'lganda ham mayli edi. Qizi bor turmushga bergan. Qizi bor endi 3 ta qizni berib yuborganmiz. Endi bitta shu qolgan. Endi har 5 minutda o'g'idaryapmiz. Bak ajitchi mana shu 2 soat mashina yotib qolsa qizarib ketyapti. Nima davo yaradi bo'lmasin deb o'g'idaryapmiz, bak o'g'idaryapmiz, shu ikalamiz. Shu bola bilan o'g'iramiz. Hatto bo'lsa shu Hindistondanmi, Germaniyadanmi, boshqa bolalarni qayoqqa turg'izib bersin endi shu. Shuning uchun prezidentimizdan iltimos qilamiz. Shu bolani qaratib nima qilib yordam bersin. So'rayman. Shu bolamga yordam berishlaringni so'rayman. Prezidentdan iltimos qilaman, shu bolamga yordam bersin. Endi bitta bolam boquvchim shu edi. Endi iltimos qilaman, yordam beringlar.